На досуг. Moskva borganmisan? Kremlni ko'rganmisan? Na bola, sochlaring sap-sariq, o'risdan bo'lganmisan? Alago'z boy boy boy. Qaraguz bo'y bo'y, ana bu, ana kallangdan ol. Ey, beqilig'i yetmak. Ol buni, mollara ber. Qilig'i. Otang kiyganmi yo sariq? Tez tez yur, tez tez yur. Sambacha bilinman nima bo'lgan senga. Aka! Kim u? Ammam. Uf, yana nimaga keldi ekan yig'lab? Tush oldima tez tez. Yana nima yig'lab kelding o'ya? Erim bilan urushdi. O'zi qayerda uni? Kelatan tezimda. Kim u mani ammam Rito? Kelsin qani, hozir lamat qilaman. Jonim bacham, undan ko'ra borib горшок ni tozalang, menga de. Ket tur, kattalar ishiga aralashma. Ha, kuyov, ichib yana urushib ko'z ko'kartiribsizda. Ichganim yo'q. Ko'zingga nima bo'ldi bo'lmasa? Singlingiz urdi. Nima urding kuyovni? Urgudek qilgandan keyin uraman. Ha, urdan keyin o'zing yig'la. Nima urushdinglar o'zi, kuyov? Buni aytadigan gap faqat alohida bilib chiqaylik, alohida bilib chiqaylik. Sabr qilsin, chiqamiz. Sanlara uy olib bersam tinchaysizlarmi? Shunday. Tush oldima, tush. Tur. Turaysan birdan. Menga qarang kuyov, Jondor tuman sentrda joylashgan Varaxsha turar joy majmuasidan bitta uy olib beraman. Singlim bilan tinchgina yashab yuraysiz. Bu yerda nima qulayliklar bu? Qulayligimi? Boshlang'ich 15% to'lov bilan 3 kun ichida nomingizni rasmiylashtirib beradi. Undan tashqari barcha kommunal xizmatlar joy-joyida. Tez tez yuring. Undan tashqari kuyov, bu yerda mijozlar o'ylagan holda bitta aksiya qilganlar. Aksiyani 20-yanvargacha cho'zganlar. Aksiyani ichida bitta o'y texnikalar, 20 million so'm pul, eng zo'ri Cobalt qo'yganlar. So'ragan-ku. Ha, yuri. Mana bu uy hujjatlari, mana kaliti. Bu yerga kiringlarda tinchgina yashanglar. Rahmat. Sog' bo'ling. Qani yazlamlar? Man face to face chaqirmoqchi edim. O'yda, mollar. Tez tez. Yelpillaydi, yelpillaydi.